da aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini qo'llab-quvvatlash, muammolarni o'rganish va o'z o'rinda hal etish hamda ularning farovon turmush tarzini ta'minlash maqsadida yurtboshimiz rahbarligida keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Jumladan Qashqadaryo viloyat hokimi Zoir Mirzayev shahar va tuman hokimliklari bilan birgalikda Zoom platformasi orqali chekka qishloqlarda istiqomat qiluvchi aholi vakillarining murojaatlarini tingladi. Qancha pul kerak ekan? Nima qilish kerak ekan? Operatsiya qilish, davolash kerakmi, nima qilish kerak? Viloyat hokimidan yordam so'raganlar asosan mablag'iga muhtoj aholi qatlamini tashkil qiladi. Qarshi shahrida yashovchi bundan 35 yil oldin og'ir xastalikka chalingan Rohila Aliyeva hozirda ikkinchi guruh nogironi. Faqat oila tebratish uchun sarflanayotgan 550 ming so'm nafaqa puli ayni vaqtda uning salomatligini tiklashga kamlik qiladi. Rohila opaning ahvoli tobora yomonlashib borayotganligi sababli bugun u murojaatchilar orasida. Qancha pul kerak ekan sizga? 550 ming olaman. Jami 37 million so'm mablag' ketadigan bu operatsiya yuzasidan viloyat hokimi tibbiyot sohasidagi mas'ul xodimlar bilan suhbatlashdi. Hurmatli Zoirovich, endoprotez haqida gap ketyapti. Vaqtdan chet eldan keladi, bitta endoprotezni o'zi metall o'zi 27 million turadi. Endi uni operatsiyasi boshqasi Toshkentda ketdi shu 37 million so'mga. Bo'ladimi bu kishiga qo'ysin? Shuni kim gaplashadi? Kim uni hal qilib garantirini bo'ladigan bo'lsa, biz mayli pulni hal qilaylik. Murojaatchilar orasida birovning qo'liga qarab qolishni xohlamaganligi tufayli kichik tadbirkorlikni yo'lga qo'yish istagida bo'lgan birinchi guruh nogironi Jahongir Xuramov ham bor. Mikrokredit bankga aytamiz jo'ra. Sizga o'sha 5 million so'mni kredit qilib beradi, kafillik bo'yicha foizsiz, garovsiz kredit bo'ladi. Muloqot davomida shunga o'xshash 23 ta murojaat tinglandi va barchasi atroflicha o'rganilib, ijobiy tomonga hal etildi.